Mana bugün biz Namanganda bir chiroyli bir xayriya tadbirini boshladik. O'sha muhtaram prezident tomonidan tashabbuslar amalga oshirilyapti. Bu xonadon o'sha Namanganda 7750 ta xonadonga boradi. Bu yangi o'sha 20-yil eson-omon yakunlaganimiz maqsadli bo'ladi. Xayrli ish. Hammamiz buni bir qattiq amalga oshiramiz degan umiddamiz. Bu işlerini başına tutan muhtemel yurtbaşımızda uzak umur siyasal olmadık. Bundan bir yerde yurtdurumuz, bundan hem buna var, bundan hem bu kadar kurulur. Olur. Bu kirgan xonadonlarimiz hammasi ko'zlarida yosh bilan muhtaram yurtboshimizni haqqlariga duo qilishyapti. Bu duo chin qalbdan chiqayotganini biz o'zimiz guvohi bo'lib turibmiz. Bugun barcha ururlarda, ziroatgohlarda shu jonliq so'yilib, xalqimizga shuni tarqatilib, dili cho'kkan kishilardan duo olib, yurtimiz mana shunday balo-qazolardan asranishi, xalqimizni bunday kelayotgan pandemiya davridagi yuqumlik bu kasallikdan asrashi, bu oson kechmas ekan, buni har bir fuqaro o'zi boshidan kechirib turibdi, ko'rib turibdi. Demak, bugungi bo'layotgan yurtboshimizning tavsiyalari aynan monand, munosib qilinishi lozim bo'lgan barchamiz uchun burch vazifa deb hisoblanadi.